Ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, туугандар. Биз сиздерге бүгүн реалдуу бааларды тартып көрсөтөбүз. Мал базардабыз, туугандар. Мынакей. Эчки канча болду, аке, эчки? Эчки эм болот. Эчки эм болобу? Так, мына жерде келатат, келатат. Канчадан болду булар, таксыр? Булар кимдики? 35тен болду. 35 миңден. Ургачылар, э? Ургачы. Канча болду, эке, кой? Кой канча болду? 16. 16 миң болду. Сеники канча болду? 11 600, э? Кайсы канал, эке? Ургачы эркекпи? Ургач. Ургачы. Союшкабы? Бакканыбы энчиге? Кой канча болду, достубу? 35? 15 миң, кочкор. Кочкор канча болду, кочкор? 14,5 миң, туугандар. Кой канча болду, эке, кой? 14 800 сом. Так. Чек берип коеюн. Бул жактан дагы. Салам алейкум, акелер. Канчадан баа болду ушулар? Бир өзү болду. Бир өзү канча берип атты? 16 миң. 16 миң сом. Жакшы. Койлор канчадан болду, аке? 16 миң сомдон. Семиз экен да, бирокчу. Торпок канча болду, аке? Сатылбады дейт. Сатылбады. Кой канча экен, кой? 14 болду. Канчага берип бериңиз, аке? Ар кыл болуп атат. Ар кандай? Базар экен да. Канчага токтоду эми, токтогон жери? 12ге такалды. 12ге. 12 миң сомго такалып тур, туугандар. Койлор канчадан, аке? Койлор 10 миңден дейбиз, кеми бар. Канчадан токтоду эми ушулар экөөбү? Экөөбү 16 200 болду ошол. 16 200, э? Эми пайда берсе сатабыз. Мал алайын деп келдим. Аса соё турган экен да булар. Өтө семиз. Мына немелер бар, арабанды кыздар алып кетти. Кой мен тартып. Сиз канчада аласыз экен муну? Мен 15тен алдым. Сал аруураак экен, а сиздики? 15 миң сом. Боз. Бозу мынабысы. Микс экен, а булар? Романтик. Романтик койлор. Достук экен ал. Только бизди тартпай экен. Болду. Канчадан берип эдиңиз эми ушуларды? Эми ар кандай болот. Ар кандай. Жакшы экен. Соодаңыз берсин, а? Жакшы. Мына жактан сатылдыбы? Канча болду, экен? 14,5 миң. Ургачы. Канча болду, эке, ушул? Кысыр канча болду, кысыр? 65? 65 миң сом, туугандар. Так, торпоктор тартабыз эми, торпоктор. Торпок канча экен баасы, эке? 22. 22 миң, э? Сураганы канча болду? Сураган 19,5. 19,5 миң. Ургачы. Ургачы. Канча деп атасыз шуну? Алынды. Алындыбы? Канчага алынды? 25,5. 25,5. 25,5 ургачы. Шуну канча экен баасы? 23ке алынды. 23ке алынды. 11ге берет. 11ге берет экен. Койлор тартабыз, койлорду аралаштырып. Канча бердиң эле? Эне бала канча деп атасың экен? Канча берди? Эне бала 20 болуш. Кочкорбу бул? Ургач 20 000 сом экен. Так, мына жерде Иштер бар экен да. Канчадан деп атыптыр экен буларды? Е, булар арзан айтып атат. 26 кал десе ол коюп бер деп атат. Жашам. Эй, 100 сомдон кошсоң. Мен айтып койдум. Бул өз әлі коет барасың. Сөзүңүздү алдым. 26 000 сомдон кемине сатпаймын. Сен көңүлүң оорубасын, майли 200 сом жогоруракчы кеттим. Ал ал ал. 300 коюп бер Максат, эй. 300 коюп бер. 26 000ден 300 сом коюп бер деп атат туугандар. Жакшы. Экөөнү ошондо. Козулар канчадан таксыр? 11,5dan kam bor ekan. 11,5dan. Жалаң ургач экен, а? Ургачы, кочколорун сатты. Сат. Кочколор канчадан саттыңар? 11ден. 11ден. Булар канчага там токтоду эми булар? 9600ден кылды деп бербедим аке. 9600ден. Бул энчи болуп экен арасы, а? Бир үй окшойт, а? Бир үй, а? Жакшы. Соодаң берсин. Канчага? Канча? 8,5. Коюп туган. Я торпок канча болду торпок? 36 oldu. Канча болду я торпок? Интернетте чыгасаң мында. Торпок канча болду экен? Ушул өзүбү? 36. А? Өзү. Бирок порода экен да бул, а? Ооба, порода. Порода экен. Наркычы наркы? 20 000 болду. 20 000. Ургач экен, а бул? Ургач экен. 20 000 сом. Бирок мына порода экен бирок. Сүт барбы энди? Канча болуп атат эми ушул? 28 кылды. 28 000 кылып турду бала. Коштоп атабыз мас. 29га бүтөт экен, а? Канча берди? Канча бердиң, эй? Ha? 28. 28 000. Канчага бербедиңиз? Алдыңызбы? 35 деп атам. 35 000. 35 000 деп атты бала. Ya канчага ушул? 25 500 сом бердим. 20 500 сом онда. Жакшы. Жакшы. Жакшы баа болуптур. Мынакей туугандар, сиздер Достук YouTube каналын көрдүңүздөр. Биздин каналга сөзсүз катталбагандар катталып кетиңиздер. Сой турган эчки канча экен ака? Бул сүтү жок. Сүтү жокпу? Кысыр. Кой боласыздар. 14,5га бербей. 14,5. О, жок экен да бул. Азыр. Эчкилер канчадан ака? 8000 сомдон. Серке така аралаш экен. Серке така аралаш. Мына жерде Достугу. Мынау сизден беке? Мынанын ээси жок экен, а? Канча деп атасыз шуну? Сүт эчик экен да ушул. Беке туугандар, сиздер менен Достугу YouTube каналы болду. Биздин каналга сөзсүз катталбагандар катталып кетиңиздер. Анан бир-бирден лайк басып коюңуздар, баспагандар. Канча болду ушул? Сатылып аптыр. Кетмендер канчадан ака? 1,5 миңден сомдон экен булар. Qimmatni nimasi? O, patinkalar kelibdir endi. Bunalar qanchadan bunalar? 1600 so'mdan. Ja 600 mi? Ha, 1600 so'm. O, bunaqa turi bor ekan. Qanchadan ham bular ekan bular? 1000 so'mdan ekan. Sarilarchi sari? 1600, sarılar 1300'den. Мынакей туугандар, ноокатка келесиздер дагы, мал базардан кире бериш жеринде ушундай жерде сатат экен. Канча болду ака ушул? 46,5.